Bo'ydoqlar, biz ham bir kun uylanamiz a. Abadiylik qorong'u emas degan gaplar bor-u. Yigitlarini sardori, mahallani o'g'loni, salom salom, kelin salom, kuyov bolaga salom deganda kostyum shimlarda. Rahmat, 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 rahmat deb turamizda. Biz nima ovqat yegimiz kelayotgani kimgadir qiziq bo'ladi. Oldingidaqa mana paypag'imiz marlidan ham yuqa bo'lib ketguncha kiyish yo'q, chunki ana knopkasi samolyotni knopkasidan ham ko'p kir mashinani biz ishlatmaymiz уже. Завтрак ka issiq choylar bilan завтрак qilib chiqib ketishdi. Oldingidaqa haligi betni yuvmasdan ko'z tagida yarim kilo shapaloq bilan завтрак ka rediska bilan dars ichib chiqib ketishlar bo'lmaydi уже. Choyxonada o'tirganda bolalar oldida telefon qilib qolsa, "Alo, aya, bo'ldi, bo'ldi, hozir kelaman." Bolalar ayam, uzr deb. Nagli, xudo xohlasa chopib kirib ketishlar. U bechora 9 oy qonida ko'tarib yurib, bir o'limdan qolib bola tug'adi. Ko'rgan odam, "Voy, rosa dadasiga o'xshabdi" deyish uchun-da.